vatan va el manfaatlari azaldan eng muhim va muqaddas tuyg'u hisoblangan. Barcha yutuq va yuksalishlar asosini vatansevarlik va vatanparvarlik tashkil etadi. Xalq bilan muloqot ijodiy guruhi elimizning asrlar qarida yashirinib yotgan bir necha ming yillik tarixini o'zida mujassam etgan qadimiy davlatchilik, yuksak madaniyat va ma'naviyat timsoli bo'lmish yodgorliklari, qal'alari, ularning bugungi holati, turistik salohiyati hamda tarixiy inshootlarining vatan va millat ravnaqi yo'lidagi beqiyos o'rni borasida vatanparvar yurtdoshlarimiz ishtirokida suhbat uyushtiradi. O'rtoq aka, mana siz bilan biz turgan joyimiz Marhamat tumanining markazida joylashgan qaysir ma'noda ham dam oladigan ham tarixni o'rganadigan majmua ekan. Buni barpo etishda sizni nima majbur qildi shunaqangi bir majmua barpo qilishga? Birinchidan, biz o'zbek xalqining faxri bo'lgan bu qadimiy bizni buyuk tariximizdan dalolat beruvchi juda katta bir madaniy meros bo'lib bizga ajdodlarimizdan qolgan Mingtepa yodgorligi oldida biz buni xalqimizga targ'ibot qilish, g'ururlantirish, shu bilan birgalikda biz buyuk xalq egasi ekanligimiz, bizni ildizimiz juda baquvvatligi, biz hech kimdan kam emasligimiz, shuni xalqimizga shu o'rgatish, shu namoyon qilish va yoshlarimizni vatanparvar ruhida tarbiyalash uchun boshqa har qanday faoliyatimdan ko'ra mana shu faoliyatni bir afzal ko'rdim. Afzal ko'rdim, ham shu bilan birgalikda 16 yildan beri deputatman. 10 yil viloyat kengashiga, qolgan paytlarda tuman kengashiga, hozir Marhamat tuman kengashining deputatiman. Men ikkinchi guruh nogironiman. Men deputatlik vazifamni sog' insonlar sifatida bajara olmayotgan bo'lsam, shuni kemtigini to'ldirish maqsadida hech qirmasa xalqimizga ezgulik yo'lida bepul xalqimizga xizmat qiladigan bir ma'rifat ulashadigan bog' yaratdik. Buni ma'naviyat bog'i deb atadik. Mana hozir biz ma'naviyat bog'iga kirib kelyapmiz. Birinchi bu yerga kirgan odam 2009-2010 yillarda joylashtirilgan Marhamat tumanidan yetishib chiqqan buyuk zotlarni haqidagi temir kitoblarda o'qib, ular haqida ma'lumot oladi va ularning asarlarini o'qishga intiladi. Va mana shu oldin har qanday odam vatan bir ostonadan boshlanadigandek o'zini yurtini bilishi, eng avvalo o'zini shu oilasini tarixini va yurtini, yashayotgan mahallasini tarixini, o'zini tumanini tarixini, undan keyin vatanni, butun O'zbekiston tarixini, undan keyin boshqalarni va shundagina biz boshqa tarixlar bilan, boshqa yurtlar bilan o'zimizni, o'tmishimizni solishtira olamiz, baholay olamiz, qadrlay olamiz, mehr qo'yamiz va buni himoya qilamiz va faxrlanamiz, boshimizni boshqalar oldida tik ko'tarib yuramiz. Chunki 19 yilda prezidentimiz kelganda mana shu Mingtepa haqida biz taqdimot qilganimizda shunday bizda buyuk tariximizni saqlab kelayotgan joyimiz bor ekan deb turib, shu targ'ibotini qilish kerak, ko'pchilik bilmaydi deganlik uchun ham mana bizga bu tashlandiq joyini shu 2008 yildan beri bor harakatimizni, ham moddiy, ham ma'naviy, ham bilimimizni sarflab mana shu yerda oilamiz bilan mana shu yerda shu narsalarni yaratdik. Bu yerda kitoblar turadi. Mana o'zingizlar ko'rsanglar, har kuni kitoblar tashlab qo'yiladi. Qani yuring, ko'raylik, marhamat, qani suhbat shu yerda davom ettiramiz. Demak, domla, mana shu yozni haroratli tafti kunlarida boqqa, shu sizni madaniy markaziga kelgan o'quvchilar va odamlarimiz bu yerga kirib kitoblar o'qiydi. Ochiq osmon ostidagi bir kutubxona hisoblanadi. Bu yerda asosiy adabiyot shu Mingtepaga atalgan va Mingtepadan chiqqan buyuk insonlarni asarlari ko'proq shu yerda qo'yilgan va odamlar talab uchun. Mana bu yerda katta ikki xonada bir 2000 kitobga ega bo'lgan katta kutubxonamiz bor. Bular hammasi xalqimizni shu bilim olishga bo'lgan talabini yoshlarimizda qondirish uchun shu bu ham ezgulik yo'lida bepul xizmat qiladi. Muhtaram tomoshabinlar, ezgulik yo'lidagi bepul xizmat degan bugun atamani kiritmoqchimiz. Chunki hamma tadbirkor ham foyda olishni o'ylaydi, lekin Ortiqboy aka foyda olishdan ko'ra ko'proq vatanparvarlikni, vatanni sevishni, vatanni tarixini bilishini, o'zini vatandoshlarini buyuk asarlarini targ'ib qilishni asosiy vazifa qilib o'zlariga maqsad qo'yganlar. Ulug'bek Hamdamni vatan haqida qo'shiq asari, muvozanat, boshqa-boshqalari. Ulug'bek Hamdam ham shu marhamatli. Shu marhamatli, shu kishi. Ajoyib yozuvchi. Men ham Mingtepani bir tepasiman. Men ham qaytgim bor. Men Toshkentdan roziman.
Mendan hatto yo'lkira ham olishmay qo'ygan. Hurmatim shunday baland Toshkentda. Lekin baribir men Mingtepani bir tepasi bo'lib, o'zimni tepamni topib, yana Mingtepaga qaytaman. Deyilgan. Ulug'bek hamda shunaqa deganlar. Shunday deganlar. Mana O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusupda bir ajoyib she'rlari bor Mingtepa haqida. Qani qizim? Har kimsa ham ot qo'ysin o'z o'zlatiga, har kimga o'z uyi aziz tomi bilan. Zor qilmasin birovning marhamatiga Mingtepani ataylik o'z nomi bilan. Erkli elda erkadir har joni muslim. Har yurtining o'zi eli musli joni muslim. Har kelgimda kelsa o'zgarmasin ismim Mingtepani ataylik o'z nomi bilan. Qanday alam otimizni qo'ysa yovlar. Marg'ilonlar qayerdayu go'rchakovlar. Bizni azal bukolmagan bu sonamlar Mingtepani ataylik o'z nomi bilan. Qadimda eramizdan avval 2-chi asrda Mingtepa haqidagi davon haqidagi afsonalar bor. Mingtepa haqida yozgan bir birinchi Xitoy tarixining otasi hisoblangan Sima Chan ashu Mingtepaga bog'liq holda ashu imperator Udiga yoqmay qolganligi uchun u qatl etilgan. Mana Mingtepa bilan bog'liq. Unda Shiji asarida 888 betli asardan 100 beti faqat bizga bag'ishlangan. Mingtepaga. Mana qaranglar, mana shu narsalar hammasi xalqimiz bilsin. Biz qadimdan qanday bir baholanganmiz. Mingtepa nima uchun juda ko'p buyuk odamlarni chiqargan. Mana Dukche Shon kabi bizni millatimizni shu shani uchun yengilishini bila turib, kuchi yetmasligini bila turib shu millat, shu yerda yashayotgan millatlarni shanini himoya qilish uchun boshini kundaga qo'ygan qahramon hisoblanadi. Muhammad Yusupda bitta she'ri bor-da mana misolchi. Qadim davon mamlakati atalgan. Temir bobom nigohlari qadalgan. To'rt yonidan 4000 olam aylangan, ayvonidan qutaybalar haydalgan. Ulug'tog'da yulg'ursa Mingtepa, muqaddasan qutlursa Mingtepa. Mustabid tuzumda Mingtepani nom nishoni bilan yo'q qilishga qaratilgan harakatda shoirimiz shunday bir og'riqli, dardli bir she'rlarni yozgan. Bu kutubxonani bir afzalliklari, agar bu yerda ko'pchilik ichida kimdir xalaqit qilayotgan bo'lsa, yoki bular mana nima hozir juda ham xoli o'tirishibdi, ko'pchilik bolalar, ko'pchilik ham maktabdan kelganda ko'p bu yerda bola to'lib ketadi. Bir o'zi xohlab o'qiydigan bo'lsa, alohida joylar qilingan. 2 kishi, 3 kishiga ham joylar qilingan. Hozir ularni ham ko'rasizlar, 50 dan oshiq o'quvchi bir vaqtda o'zida o'tirib kitob o'qiydigan joylari bor. Andijon viloyatining Marhamat tumanida o'ziga xos yondashuv, bilim olishda, kitob o'qishda mana shunaqangi ochiq havoda, mana bunaqangi ajoyib bir sharoitlarda bolalarimiz kitob o'qiyapti. Demak, bu kitob o'qishni bugun ayrim hali odamlarimiz internet endi kuchayib ketdi. Internet tarmoqlari kuchaydi. Telegram bor, Facebook bor, u bor, bu bor. Kitob uncha muhim emas sizga odamlarga. Bu javob, amaliy javob bu. Demak, kitob va kutubxona har doim kerak bizga. Demak, ko'rsatuvimiz davom etadi. Biz Marhamat tumanida mamlakatimizning boshqa hududlarida kuzatilmagan holatlarni guvoh bo'lyapmiz. Mana hozir biz turgan joy Ma'naviyat muzeyi va Ma'naviyat bog'i deb ataladi. Hozirgina siz ajoyib bir inson, ya'ni bizning tariximizning fidoyisi, vatanparvar inson Ortiqali aka Husanov bilan suhbatimizni ko'rdingiz. Yana bir kuzatilmagan holat hozirgi suhbatdoshimiz Ortiqali akaning qizlari Shahlo Husanov bo'lanlar. Ularning o'xshash jihatlari ota-bola ekanlari ham tuman kengashining deputati, ekanlari ham fidoyi tarixchi, ekanlari ham yurtsevar vatanparvar. Mana bugun mana shu yerdagi ochiq osmon ostidagi muzeyda suhbatimiz davom ettiramiz. Buyuk tariximizni o'rganmasdan turib, buyuk kelajakni yaratib bo'lmaydi. Bizning asosiy maqsadimiz ham biz O'zbekistonimizni o'tmishini, buyuk o'tmishini targ'ib qilish, o'rganish, izlanish va buni kelajak avlodga bus-butun yetkazishdan iborat. Mana shu maqsadda biz mana shunday Mingtepa ochiq osmon ostidagi muzeylarini, ma'naviyat bog'ini, tematik bog'larni tashkil qilganmizki, bu yerdan xalqimiz, yoshlarimiz ma'naviy oziqa olib, o'zini buyuk o'tmishidan xulosa chiqarib va kelajakda o'zlarini buyuk kelajakka umid bag'ishlashlarini istagan maqsadda shu muzeylarni, shu parklarni tashkil qilganmiz. Men O'zbekiston farzandi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Ayniqsa bizni qadimdan o'tmishimizdan ajdodlarimiz juda ham katta ishlar qilganligini men tarixiy izlanishlarim orqali o'rganganim uchun men bundan juda ham faxrlanaman.
bunday tarixiy joylarga ega bo'lgan davlatlar dunyoda barmoq bilan sanarli. Biz O'zbekistonimiz ham mana shunday buyuk o'tmishga ega davlatlardan biri hisoblanadi. Bu albatta bu faqat bizni o'zimizni g'ururimiz, faxrimiz bo'libgina qolmasdan, bu juda ko'plab chet ellik sayyohlarni, turistlarni jalb qiladi oladigan maskanlardan biridir. Dunyo sivilizatsiyasining beshiklaridan biri deb e'tirof etilayotgan Mingtepa arxeologiya yodgorligimiz mavjud Marhamat tumanida va bu qadim eramizdan avvalgi 4-chi eramizning 5-chi asrlarida mavjud bo'lgan qadim Dovon davlatini bosh shahri, poytaxti deb e'tirof etilyapti. Va bu yerda mana 2012 yildan beri juda katta arxeologik qazishma ishlari olib boryapti. Professor Matboboyev Boqijon aka rahbarligida va bu yerdan topilgan osori-atiqalar, manbalar, tarixiy manbalar juda ham insoniyatni o'sha sivilizatsiya beshiklaridan biri ekanligidan dalolat berib turibdi. Dushman tomonidan qala o'rab olingandan keyin bir necha kun ichkarida odamlarimiz qolib ketgan. Ular suv ichmagan bo'lsa, biror narsa yemagan bo'lsa, qanday qilib jon saqlashgan ekan? Ularda eng asosiy ularda o'sha vatan uchun qilgan fidoiyliklari bo'lsa, shu bilan birgalikda ajdodlarimiz aql zakovati. Shunda ajdodlarimiz o'zlari yerda tagidan chuqur kavlab, sopoldan quvur yasab, shu tashqaridan suv olib kirib, bir necha kun xalqini, shu ichkaridagi aholini suv bilan ta'minlab jon saqlashgan. Bu ham o'sha vatanparvarlikni bitta namunasi, ajdodlarimiz aql zakovatiga tan berish degan narsa hisoblanadi. Bu hali aytib o'tganimdek, qadimiy Mingtepa arxeologiya yodgorligi qadim Dovon davlatining bosh shahri deb e'tirof etilyapti. 64 ta minoradan iborat mana shunday atrofi minoralar bilan o'ralgan, devor bilan o'ralgan. Devor ham baland bo'lgan shunday. Devor juda ham baland bo'lgan. Mana bu minoralar pasi 4.5 metrdan eniga 6 metrgacha bo'lgan. Balandligi ham 6-10 metr. Chekalarida burjlari bo'lgan. Bu asosan uzoqdan kelayotgan ma'lumotlardan xabardor qilish maqsadida shu burjlar qurilgan. Ularning balandligi 18 metr balandlikkacha bo'lgan. Juda ham mahobatli bo'lgan. Shuning uchun ham rus arxeolog olimlaridan Bernstam shunday ma'lumot bergan. O'sh bilan quva o'rtasida bunday mahobatli arxeologiya yodgorligi yo'q. Shuning uchun ham biz oxirgi xulosani qadimgi Irshi shahrini shu Mingtepa deb aytish mumkin degan xulosani bergan. Bu yerda nafaqat erkaklar, nafaqat navqiron yigitlarimiz vatanini himoya qilish uchun jonlarini fido qilgan. Balki ayollar ham shu erkaklardan kam bo'lmasdan vatan himoyasi uchun o'zlarini jonlarini fido qilishgan. Farzandini shu jangda o'lib kelgandan keyin murdasini tepasida turib, hamma unga tikilib turganda ko'ziga yosh olmagan. Uni bitta fikri hamma ayollarni ham o'sha paytdagi erkaklarni ham yuragini jumbishga keltirgan. Men sendan roziman o'g'lim. Dovon ayollari farzandlarini vatan himoyasi uchun tug'adilar, voyaga yetkazadilar degan fikrlari qolganlarga ham shu ruh bag'ishlagan, g'urur bag'ishlagan. Mana shunday ayollardan dunyoga kelgan farzandlar, demak, shu vatani uchun jonini qurbon qilganlar deb bemalol aytish mumkin. Mana shunaqa minoradan mana 64 ta 41.2 gektar yer. Juda katta maydon. Butun bir shahar. Demak, mana shu qalani 64 ta dedingizmi? 64 ta gumbaz minoralar. Minoradan iborat bu tashqi devori bu. Ichki shaharni devori hisoblanadi. Bu poytaxt shahar, bosh shahri deb e'tirof etiladi. Ichkari bu yer bo'lgan deb. Ichkari bu yer. Bu ko'rinib turibdi maydonda chegaralari. Hozir bu yerda 50 tasi saqlanib qolgan, 12 tasi sobiq Sovet davrida turli maqsadlarda foydalanish maqsadida buzib yuborilgan. Ekin maydonlari, uy-joy qurishga berib yuborilgan. Qurish yoki chorva boqish maqsadida. Chorva boqish maqsadida. Holbuki bu yerda bir necha ming yillik bizni ajdodlarimizni turmush tarzi, ilm fan taraqqiyot namunasi bo'lgan qancha noyob boyliklar yo'q qilingan. Demak, o'sha 2.5-3 ming yil oldin bu yerlarda katta ilm fan taraqqiyot bo'lgan, rivojlangan, demak,
arxeologiya rivojlangan, toshni qayta ishlash korxonalari bor. Mashhur qadimshunos olim Arnold Toynbeyning bitta gapi bor. Dunyo sivilizatsiyasi beshiklaridan Farg'ona tarixi o'ziga xos ahamiyatga ega. Mana shularning ichida Mingtepa ham o'zini ahamiyati bilan alohida ajralib turadi. Chjansian o'zini o'sha o'zini podshohi Udiga bergan ma'lumotlarida shunday deydiki, buni aholisi xushmuomila, mehmondo'st, sug'orma dehqonchiligi juda ham rivojlangan. Bu yerda arpa, bug'doy, turli xil mevalar shu bilan birgalikda momiq, ya'ni paxta yetishtiriladi deb aytadi. Uni hayratga solgan eng mevalardan biri bu uzum bo'ladi. Uzum sharbati, uzumni mayidan u hech qayerda hali uchratmagan. U sayyoh bo'lib juda ko'p davlatlarda bo'ladi. Bu aynan Davon davlatida bunday sharbat yetishtirish, uzum degan mevani hukmdoriga yozib jo'natadi. Yana Jansiyan hayratiga sabab bo'lgan bu samoviy otlar hisoblanadi. U o'sha paytda Osmon davlati deb ta'riflanadi, Xan davlati va Osmon otlari. Mana shu Osmon otlari, ya'ni Davon davlatining duldur otlariga juda ham ishqvoz bo'ladi Xan imperatori. U paytda boshqa davlatda bunday otlarni uchratishmagan. Qizil qon yerlaydigan otlar deb ta'riflanadi. Shunaqangi baquvat bo'ladiki, shu baquvat kuch bilan yugurganda, terlaganda qon ham chiqish darajasida quvvati kuchli baquvat. Chunki paytda eng asosiy transport vositasi ot bo'lganligi uchun shunday deb ta'riflanadi. Bu yerga juda ko'plab sayyohlar tashrif buyuradi. Chet elliklar, olimlar, yaqinda bir yaponiyalik sayyohlar keldi, ichida olimlari ham bor ekan. Bu Davon davlati aynan Ershi, Mingtepa haqida juda ko'p ma'lumotga ega ekanlar. Hatto ko'p ma'lumotlarni biz bexabar bo'lgan ma'lumotlarni bizga aytib ketdi. Shu darajada bizni tariximiz bilan qiziqishar ekan. Marhamat tumanida turizmni rivojlantirish barobarida qadimiy ajdodlarimizning olamshumul jasorati, yurt himoyasi yo'lida ko'rsatgan fidoiyligi, dushmandan himoyalanishda afsonaviy va samoviy deyilgan duldul otlardan foydalanganliklarini aks ettiruvchi otlarga o'rnatilgan yodgorlik ham e'tiborga molik ishlardan biridir. Bu joy Marhamat tumaniga kirish joyi hisoblanadi. Shu sababli bu turistik maskanni aynan shu yerga qo'yganimiz sababi marhamatga kirayotgan sayyoh yoki mehmon bu yerdan to'xtab shu marhamat haqida, qadimiy Davon davlati haqida, qadimiy marhamati tarixi haqida, Mingtepa haqida to'liq tasavvur olish uchun mana yerga biz shu turistik maskanni barpo qilganmiz. Ko'rib turibsiz, albatta bu yerda turistik maskanda qurilgan obyekt bu qadimiy Davon davlatini minoralardan maket hisoblanadi. Bu ham bu kelgan sayyohga, kelgan mehmonga shu qadimiy Mingtepa haqida tasavvurga ega bo'lish uchun, qanday minoralar barpo qilinganligini aks ettirish uchun, tushuncha paydo bo'lish uchun shunday minoralardan nima qilganmiz. Otlari bilan mashhur bo'lgan Davon davlati va shuni aks ettirish uchun samoviy otlardan haykallarni qo'yganmiz. Kelgan sayyohlarga to'liq tasavvurga ega bo'lish uchun qilingan narsa. Va albatta eng asosan Marhamat tumani qadimiy nomi Mingtepa bo'lganligi uchun Mingtepa nomini aks ettirganmiz. Kelgan mehmon albatta bu yer Mingtepa boshlanayotganligidan bilimga ega bo'lishligi uchun shu narsalarni qilganmiz. Demak, biz mana shu turgan joy Qo'naliqa deb atalar ekan. Bu xorijiy va mahalliy sayyohlar Marhamat tumaniga tashrif buyursa, shubhasiz mana shu yerga kirmasdan ketmas ekan, chunki bu yerda o'ziga xos milliy mana o'tovlarda mana o'sha qadimiy Davon davlatidan foydalanilgan samoviy otlar ramzi sifatida otlarga qo'yilgan yodgorlik va shu bilan birgalikda xorijiy keladigan mehmonlar marhamat keladigan bo'lsa, yo'l bo'yida ozroqgina fursat shu yerda o'tirib yengil ichimliklar ichishi mumkin, ozroq yengil ovqatlar iste'mol qilishi mumkin va shu bilan birga Qo'nalg'ani hamma tomonlarida ochiq osmon ostida o'rindiqlarda kitob o'qiydigan joylar ham barpo qilingan, gigiyenik toza bo'lgan hojatxonalarga ham yo'l bo'ylarida ehtiyoj nihoyatda katta, chunki bunday toza va pokiza tahoratxonalar yo'lovchilarni albatta e'tiborini tortadi. Bunga o'xshagan Qo'nalg'alar deyarli mamlakatda juda kam. Keyingi yillarda mamlakatimizda turizmga juda katta imkoniyatlar e'tibor qaratilyapti. Shulardan ruhlanib, avvalambor shu mamlakatimizda va Andijonda marhamatda yangi turistik maskanlar barpo qilish loyihasini ishlab chiqdik va shu maqsad bu yerda Andijonda marhamatda turizmni rivojlantirish, kelgan sayyohlarga sifatli xizmat ko'rsatish. Shu bilan birgalikda har birta qilinayotgan loyihada ko'rsatilgan turistik maskanlarimiz nimalardan tarkib topishi, ya'ni bu yerda har bir kichik turistik maskanlarimizda hojatxona, tahoratxona, mustahabxonalari bilan birgalikda va bu yerda kelgan turistlar uchun ko'rgazma zallari,
shu bilan birgalikda bepul Wi-Fi zonalari loyihani ishlab chiqdik va shu asosida bu ko'rib turgan qo'narg'a kichik turistik maskanimiz shu loyihani bir qismi hisoblanadi. Loyihada asosan bunaqa kichik turistik maskanlardan 15 ta barpo qilish rejalashtirilgan. Loyihaning umumiy qiymati 2 milliard so'm miqdorida va bu aynan shular yo'lda bo'ylarda turistik maskanlarni ko'rsatib berish maqsadida qilinyapti shu narsa. Kelgan mehmon, sayyoh navaqat o'sha kirib Wi-Fi zonalardan foydalanish, balki bu yerda yengil tanovul qilishi ham mumkin va tashqarida toza havoda, ochiq tabiat qo'ynida kitob o'qishi ham mumkin, shunaqa sharoitlar qilingan. Bu qurilayotgan har bitta turistik maskandagi obyektlar qadimiy, bizning ajdodlarimiz foydalangan obyektlarga misol keltirib qilingan. Bundan tashqari qolgan turistik maskanlarimiz ham xuddi shunaqa qadimiy, bizning ajdodlarimiz foydalangan inshootlarga qarab quriladi. Loyihamiz bo'yicha albatta bu to'liq ishga tushganda 48 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Hozirgi kunda 6 nafar ish o'rni yaratilib, ish faoliyatini amalga oshirib kelyapti. O'ta og'ir kasallikni boshdan o'tkazgan Ortiqali akani 1979-yilda davolagan Idris ismli shifokor o'tgan asrning 90-yillari o'rtalarida Qrimdan kelib, tasodifan o'zi davolagan bemorning qo'shnisini uchratib, undan Ortiqali aka o'tib ketgandir deya so'raydi. Nega endi hayot? Nahotki ajablanadi vrach. Nog'irondir shol bo'lib to'shakka mixlangan, to'g'rimi? Nimalar deyapsiz, jahli chiqibdi qo'shnini. Ular ishlab yuribdi, u qilgan ishni sog'lar ham qilolmaydilar. Ushbu iqtibos taniqli yozuvchi Ulug'bek Hamdamning Inson bilan yuksalar vatan deb nomlangan publitsistik maqolasidan olindi. Alloh meni bir ne'mat bilan siylagan. 45 yildan beri og'ir dardni boshimda o'tkazib kelaman. Asosiy sabab men xuddi davo topgan deyman-da, meditsina bunga davo topolmasa ham qandaydir bu ezgilik yo'li bilan umrda rivojlantirish. Bu lazzat, bu jismoniy huzur halovat emas. Bu ma'naviy lazzat, bu aqliy lazzat. Buni donishmandlar aytgan, masalan, Ismoil Jurroniyda bir gap bor. Bu dunyoda yashashdan maqsad nima? Hayot lazzatlaridan bahramand bo'lish. Hayot lazzatlari nima? Hayot lazzatlari bu to'kin sochinlik, jismoniy huzur halovat emas. Bu aqliy va ma'naviy lazzatdir. Shuning uchun ham biz mana shu yerga ma'naviyat bog'ini va buning ichida ana shu inson mana shu yerda ma'naviyati yuksalib, bilimi oshib, shu mingtepaning buyukligini, tariximizning buyukligini o'rganib va boshqa asarlarni o'qib, mana hozir guvohi bo'lyapsizlar, mana shu kutubxonamizda 2000 ta shu kitoblarni qo'yganmiz. Ezgulik yo'lida xalqqa bepul xizmat qiladi va shu bilan birgalikda shu kimda kim qaysi bir asarni yoqtirsa yoki talab shu istasa biz ana shuni olib kelishga shu harakat qilamiz. Ortiqali Husanov ikkinchi guruh nog'ironi, o'ta tinib tinchimas vatanparvar. Yurtimiz tarixi va ma'naviyatini haddan tashqari sevishi uchun ko'pchilikdan dakki ham eshitadi. Ayrim tanish bilish va yaqinlari o'zingizdagi bilim va salohiyatni bundan ko'ra ko'proq pul topishga sarflasangiz yaxshi emasmi degan savollarni qayta-qayta berishadi. Ularga javoban Ortiqali Husanov nima deyishni biladi. Axir vatanparvarlikni pulga sotib bo'lmaydi. Uni har qanday inson, sharoiti bormi, sharoiti yo'qmi, har qanday bola shunga imkoniyati bormi yo'qmi bola shunga kirib mana shu yerda bepul shu vatanparvarlikni o'rganish kerak. Buyuklikdan tahsil dars olish kerak shu yerda va kelajakka ana shu bizni haqiqiy vatanparvar, bizni himoyachimiz bo'lib va bizni ajdodlarimiz qilgan ishlarni davom ettirish kerak.
va doimiy ozodlikda yashash uchun, birorta xalqqa bir qaram bo'lib qolmasligi uchun ham bularni biz vatanparvar qilib tarbiyalashimiz kerak. Mana shuning uchun ham biz mana shu kutubxonalarni, mana shu muzeylarni, mana o'zingizlar ko'rgan mana shu ma'naviyat bog'ini, tematik parkni va xotira majmuasini biz yaratganmiz. Bizni boshqa jonzotlardan farqimiz asosiy shu bilimimizda, tarbiyamizda. Komil inson bo'lish, barkamol inson bo'lishga faqatgina bilim, faqatgina ana shu bizni kelajagimizni belgilab beruvchi buyuk tariximiz. Bu xalqni buyuk ishlarini yanada shu bardavom qilib butun dunyoga yaratish uchun ham mana shu bilimlarimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun biz mana ko'ryapsizlar, qilayotgan ishlarimiz hammasi bilim olishga, ma'rifatni rivojlantirishga, inson ma'naviyatini rivojlantirishga qaratilgan. Dar haqiqat ikkinchi guruh nogironi bo'lishiga qaramay, el, vatan va uning bir necha ming yillik boy tarixini dunyoga ko'rsatish, yoshlarni yurt tarixi bilan yaqindan tanishtirish, ularning ongu tafakkurini boyitishda kitobxonlikning o'rni beqiyosligini isbotlash hamda qadimiy dovon davlati osori-atiqalari bo'lmuş Mingtepa yodgorligini ochiq osmon ostidagi muzeyga aylantirish, shu orqali turizmni rivojlantirib, dunyo e'tiborini ushbu buyuk davlatchilikka qaratish yo'lida tinmay harakat qilayotgan Ortiqali Hasanovdek fidoilarning borligi hammamizda faxr iftixor tuyg'ularini uyg'otadi. Ortiqali Husanov tarixchi, madaniy meros va ma'naviyat targ'ibotchisi bo'lish bilan cheklanib qolmagan. U faol deputat hamdir. Tuman iqtisodiyoti, tadbirkorlikni rivojlantirish borasida ham o'z saylovchilarining dardu tashvishlariga sherikdir. Mudom ularning yonida. Mingtepaning tarixini yaxshi biladigan inson sifatida Mingtepaning tabiati, daraxtlari, giyohlari, tuproq haqida ham bir alohida fikrlarim bor degandingiz. Eramizdan avval 5-4 asrlarda butun dunyoga Mingtepa musallasi, Mingtepa uzumi mashhur bo'lgan va shu bilan birgalikda ana shu Ulug'tog', Chulustun tog'larining etaklarida shu tabiiy bedalar bo'lgan. Bu Mingtepaning bedasi nihoyatda shu o'zini foydali tomonlari bilan dunyoda mashhur bo'lgan. Bu yerda tuprog'i hozir ham o'zini hosildorligi bilan boshqa yer tuproqlaridan ajrab turishi bilan farq qiladi. Sababi bu yerda mana shu Ulug'tog' tomonidan shifobosh havo oqimi o'tadi. Shu havo oqimi o'tayotganda 120 xildan ortiq bo'lgan shifobosh o'tlardan ajrayotgan har xil elementlar, mana misol uchun 36 shifobaxsh buloqlar bor. Bu buloqlar ham bug'lanib, ana shu yerdagi madanlarga to'yinib, mana shu havoga qo'shilish natijasida shunaqangi hozir O'zbekistondagi eng ekologik toza muhit hisoblanadi va shuning uchun bo'lsa kerak, mana shu yerda mana hozir bizda fermerlarimizdan albatta musulmon qolib degan inson o'zi izlanishlari orqali bir tutchilik bo'yicha urug'chilikni rivojlantiraman deb o'sha amaliyotda bir katta natijalarga erishdi va dunyoda yo'q. Nafaqat bizda viloyatimizda, bizda respublikamizda, dunyoda hammani hayratga solayotgan va butun shu plachlik bo'yicha mutaxassislar va plachlik bo'yicha ipak qurtini oziqasi bo'lgan tutni mana hozir navini bu o'zini nafaqat hosildorligi bilan, bu oqsilga to'laligi bilan va ipekni tolasini uzunligi va pishiqligi va sifatliligi bilan ajralib turadi. Men tuman kengashining deputat sifatida, xalqning vakili sifatida va shu yurtni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha va mana shu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha o'zimizda deputatlik vakolatimizdan foydalanib mana shunday fermerlarga doim yordam berib kelamiz. Dunyoda uchramagan tut navlarini ixtiro qilgan ajoyib fermerlarimizdan biri bilan suhbatlashamiz. Balki bu tut navlari hozirgi zamon talabiga mos bo'lsagina shu yaxshi natijalar bo'ladi. Shu sababdan dadam shu seleksiya yo'l ishlari bilan ham shug'ullanib o'zi mana natija xudoga shukur shu ozcha marhamat nav 2017 yilda shu nav chiqarildi fermer xo'jaligimizda. Demak dadangiz urug'chilik bilan shug'ullanib o'zlari olim bo'lmasalar ham mustaqil ravishda shu nav yaratdilar.
Bunga masalan olimlar, qishloqxo'jalik bilan shug'ullanadigan mutaxassislar qanaqa baho berdi? Qanaqa munosabat bildirdi? Yaxshi baho bo'lyapti. Nima deyapti? Ilmiy tekshirish institutidan ham kelishdi, mana chetdan kelishyapti. Xitoydan, Koreyadan, Germaniyadan kelishdi. Hammasi juda pillachilik uchun juda katta ish bo'ldi, yanligini e'tirof etib turishibdi. Bundan tashqari yana shu kunda ham yana davom etyapti seleksiya ishlarimiz. Shu kunda hozir yana 2 navimiz Xudo xolasa chiqib turibdi. Ilmiy tekshirish institutidan o'tgan hafta domlalar keldi, ko'rishdi, analiza olishdi. Shu yaqin kunlarda o'zlari e'lon qilib qo'ysa kerak. Ayrim xorijlik olimlar shu tut plantatsiyalariga kelib hayratlanib ketyapti ekan. Shu o'zimiz Andijon viloyatidagi bolalar kelishdi, bu yerga Xitoyda o'qib kelgandan keyin yaqda Xitoy domlalari aytgan, shu Andijon viloyatida shunday fermer xo'jalik bor. Ularda shunday seleksiya ishlari nihoyatda foydali, samarali ishlar ketyapti. Shu yerdan ham o'rgansanglar bo'lardi. Og'irib yurmanglar Xitoyga kelib deganda. Degan mazmundagi gaplarni aytishgan. Ular ham o'qishdan keyin kelib, mana bu yerga kelib dadam bilan tanishib, haqiqatda shu o'zimizda shunaqa narsa bor ekan deb kelib ko'rib ketishdi. Mana o'zimizni shu joylari tut daraxtlarini barglariga qaraganda juda katta. Necha marta hosilni mana bargini olsa bo'ladi? O'zimizniki necha marta olinadi? Bu hozir necha marta olsa bo'ladi? Buni mutaxassislar har tomonlama, misol uchun bitta baxt hajmidan ham, og'irligidan, eni, bo'yi, uzunligi jihatidan ham har tomonlama hisob-kitob qilib ko'rishdi. Bu 10-14 barobarigacha yuqori. Jaydari tutiladi. Ha, jaydari. Qurtni qonini teshib qo'yadinglarmi? Shoh, yon shohlari yo'q. To'liq shu stol i faqat barg bor. Juda katta bu barg, qarang. O'zimiz joylari tutlarimizda bunaqangi barg ko'rmadik biz. Hozirgi zamonda butun dunyodan, nafaqat bizda, butun dunyoda oz yerdan ko'proq daromad olish talab shu. Chunki zamon shuni talab qilyapti. Bu tutimiz Xudo xolasa 4 marta qurt boqishga bemalol yetadi. Hozir shu bahordan beri mana 3 marta kesilgan, tagidan 3 marta kesilgan. Hozir 4-chi marta mana vahinchalik o'sib turibdi bu. Juda tez o'sar ekanda bu. Tez o'sadi. Hozir masalan shuni kesmasangiz qanchagacha o'sib ketishi mumkin bu? Endi bu 5-6 metrgacha o'sib ketib qoladi. Lekin u yuki og'irligidan yiqilib boshlaydi mana. Bu shunday holatda yiqilib boshlaydi. Shuning uchun uni tez-tez kesiladi, qurtga berilaveradi, yana vaqtiga o'sib ulgutib beriladi. Chekka qishloqda yashasa-da uzoq yillik tajribadan kelib chiqib, yangi nav yaratgan Abdufattoh Musulmonqulovning ixtirosi nafaqat mamlakatimiz, balki dunyo olimlari va pillachiligi mutaxassislarining e'tiborini tortmoqda. Yangi tut navi bugun ko'plab viloyatlarimizda yetishtirilyapti. Hatto ushbu tut navining barglari chet ellarga eksport qilinyapti. Uning tarkibida salomatlik uchun o'ta foydali bo'lgan darmon-dorilar borligi aniqlangan. Shu paytgacha chekib kelinayotgan mahalliy tut daraxtlaridan farqli bo'laroq, uning afzalliklari talaygina. Ayniqsa yil davomida 4 martagacha barg berishi va barglarining haddan ziyod kattaligi, uning tarkibida foydali moddalarning ko'pligi kabi juda muhim jihatlari mutaxassislar va pilla yetishtiruvchilar tomonidan yuqori baholanyapti. Bizga o'tgan yildan beri kelishyapti, shuni barkini shu yoqqa eksport qilishdi. Ular da doimiy ovqatlanish oshxonasida ko'kat, bizda ko'kat sifatida ishlatganda ular shuni ishlatar ekan. Choy qilib foydalanar ekan. Tarkibida demak, juda foydali moddalar ko'p. O'rganib ko'rishdi, nihoyatda foydaliligini ular bilishdi. Bitta oqsil moddalari salomatlik uchun juda kerakli narsalar borligini bilishgan. Shunday takliflar ham tushyapti. Lekin bizning yo'nalishimiz boshqa, bizga bu yerda kurtdek bo'lish kerak, barg ko'chat bo'lish kerak. Hozircha u ishlarni yo'lga qo'yganimiz yo'q, lekin Xudo xolasa rejalarimiz bor. Hozirgi paytda mana chet eldan, Qozog'istondan ham taklif tushyapti, qo'shni davlatlardan shu ko'chatni bizga ham yetkazib berishsanglar degan takliflar tushyapti. Endi yer bo'lsa, ko'chatchilikda kengaytirsak, chet elga shu valyuta kirib kelishi bilan ko'chat chiqarishimiz mumkin. Bizlar shu xo'jaligimizni shu ishni boshlanganimizda tut urug'ini ajratib oladigan apparat juda qiyin bo'lgan. Muammo bo'lgan. Buni boshida tayyor bo'lmadi sotib olishga. Yo'q, buni hech bozordan topolmadik. Oddiy oshxona mayasrobkalaridan foydalanganmiz. Xitoydan mutaxassislar jo'natdik, shular ham borib topib kelib berolmadi. O'zimizni Toshkentdan qidirdik. Konsulliklik byurosiga zakaz qildi dadam. Bizga shunday narsa mana tut urug'ini olib borib berdi. Mana mana shu urug' o'tish kerak, shunday narsa bo'lish kerak. Mevasini olib borib berdi ham. Natija bo'lmadi, lekin Xudoga shukr, men o'zimni izlanib, shu narsani dadam o'zi
texnik odamlar bilan birgalikda shu narsa qilindi mana. Qadrli yurtdoshlar, demak, bugun ko'rsatuvimizda Andijon viloyatining Marhamat tumanida amalga oshirilayotgan ibratli ishlar misolida o'z umri va hayotining mazmunini vatanning kechmishi va bugunini sevmoqda deb bilgan odamlarga ezgulik, ma'naviyat tarqatib zavq olayotgan fidoi insonlar haqida so'z yuritdik. Uni baholash va xulosalash esa sizning izmingizda.